ari qanotlari bilan uchmasligini bilarmidingiz? Hozir men ham hayron qoldim. Xullas do'stlar, arini qanotlari o'zini ham ko'tara olmas ekan aslida. Texnik olarak uchmasligi kerak ekan. Ya'ni fizika qonunlarini buzyapti ekan. Bu fizika qonunini buzganni qanday qilib tushuntirsam ekan? Xullas, arining qanotlari bor-ku, 1 soniyada 230 va 250 marotaba qanot qoqar ekan. Ya'ni 1 soniyada bu qadar ko'p va tez qanot qoqqan hisobiga tanasida titrash hosil bo'lar ekan va u titrash oqibatida ari uchar ekan. Zzz etib va dumi rol vazifasini bajarar ekan. Xuddi vertolyotga o'xshab. O'zi kundalik hayotimizda ishlatilayotgan juda ham ko'p narsa tabiatdan olingan o'rnagi. Misol, Amerikadagi u qiruvchi samolyoti bor, u ham qushdan olingan andozasi. Lekin nimaga biz kallamizni ishlatmayapmiz? Hayron qoladigani shu. Biroz oldin o'qidim. Einsteynning aytgan bitta so'zi bor ekan arilar haqida. Agarda dunyoda ari tugaydigan bo'lsa, eng katta ziyon insoniyatga tegadi, degan ekan. Lekin nimaga bunday degan ekan deb qidirdimda, Tofraun davridan qolgan asalni yesa bo'lar ekan. Asal buzilmas ekan hech qachon. Nimaga bunday? Bilganlar izohlarda yozib ketinglar. Qaranglar.